Xo'bazi obunachilar. Bu Farg'ona bozoridamiz. Damas labo so'ragan kelamizga mana shu qismda Damas labolardan ko'rishlari mumkin. Variantga so'ragan kelamizga, bank orqali so'ragan kelamizga Damas labo, radnoy labolardan ham bor. Koreys labo so'raganda koreys labo iloj bo'lsa ko'rsatish harakatidaman. Hammaga omad tilaymiz. Do'st boshladik. Siz avtomobil xarid qilmoqchisiz. Albatta, ishonchlilik darajasi yuqori bo'lgan brendlarning rasmiy dilleridan foydali xarid qilishingizni maslahat beramiz. Bu borada sizga Tashkent Motors yordamga keladi. Elektromobillar, mikroavtobuslar, yuk mashinalari eksporti bilan shug'ullanuvchi bu kompaniya yiliga minglab mijozlarga xizmat ko'rsatmoqda. Faoliyati davomida Jack Motors, Buff International, BYD, Changan avtomobil kompaniyalari bilan hamkorlik bitimlari imzoladi. Mashinalar sifat kafolatiga ega. Ehtiyot qismlar ham mashinalar bilan birga keltiriladi. O'zbekiston bo'ylab 7 filial o'z faoliyatini olib bormoqda. O'zingizga yoqqan avtomobil xaridini amalga oshiring. Mamnun mijozlarimiz qatorida bo'ling. Batafsil ma'lumot uchun bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. 23:24. Xo'p, labo so'ragan kelamizga Farg'ona bozoridan labolar ko'rsatish harakatidamiz. Like bosib qo'yamiz akalar. Hech narsa qilinmagan-a bunga? Yo'q. Hech narsa qilinmagan. 75 km yurgan ekan mana. Xo'p. Расход, endi metan, bitta chuqur, pollik расход. Kuluch, dankrat hamma yo'g'i bor akalar. Mana. Sotib olaman degan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqsa, narxini kelishtirib beradi. Benzinda yuradi. Hozir расход qancha buni? Bilmaysizmi? 6 ta bo'lsa kerak. 9 ta 10 ta rasod qiladi hozirgi vaqtda labolarimiz. Nech pul so'rayapsiz? 8400. 8400? Ozgina kami bor. Kami bor. Qancha tarafda sizning naqd puli bor? Shuncha sotib boramiz deng. 82,5larga berib boramiz. 8200 dollarlarga berib boramiz, ha? Naqd pul bo'lsa, ha? Tamazda labolar ancha tashabdi-da. Telefon nomer 90lik 163 2900 raqami chiqib turadi. Dokumentida muammo yo'q. Yo'q. Bo'ldi. Xo'p, Nexus 2 ham bor ekan. Mana bu suyak, tashkil etibmiz. Xo'p, yili nechchi buni? 2012. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, donsmi? Dons. 1.6 konditsionerlari ham bor, ha? Metani bor. 100 talik. 100 km yuradi. Ha, bitta zaporkada 300 km yuradi bemalol. Orqa tonirovkalar qo'yilgan. Mashinasimi? 400 ming yurdi. Mana, ikka uchib ketdi. Vaqt mehnatiga. Mana. 21. Zapaskasi bor ekan-a? Metani bor, 100 talikmi? 100 talik. 100 talik temir metan akalar. Mana. Kattali bor. Nech pul so'rayapsiz buni aka? 5700 kami bor. Bu mana shu mashina akalar 5700 dollar so'ralyapti, kami bor. Qancha qilishdi? 4800 dollar narx qilishdi, bermadi. Qo'shilsa sotiladi. Balonlar yaxshi ekan, telefon nomer 90 14lik ekan balon ham. Ha, 14. 90lik 163 24 90lik 163 2900 ekan. Bo'ldi. 24 hozir boshlaydi. Xo'p, 2004-yilda ishlab chiqarilgan aziz obunachilar, tayyor tent ruxsatlari bor. Damas labo so'ragan kelamizga. Damas labo yukli bordli tentli. Ya'ni tent ruxsati bor ekan. Ko'rishlaringiz mumkin akalar. Balon 13likmi aka? 12 shiroki ekan. Koja bar bor albatta, magnitofonlari bor, konditsioner. Xullas hamma yo'q bor mana. Yoqilg'im propanmiga? Propan. Propan resor qo'shtirilgan propanda akalar. Xo'p, bortlar zavodskoy bortga. Zavodskoy bort ekan-a? Zavodskoy bort ekan. Tent taqib qo'yibsiz. Ruxsat bor ekan. Qancha yuryapti aka metanda? 200? 1.1. Ha, bu propan aytgancha. Ayolda metanni hisoblayapman. Bo'ldi. Nech pul baho bo'ldi bugun aka? Yukli bortli tentli ekan-da. Narx bo'lgan yo'q, kelishtirasiz xullas, ha? Nech pul narxi? 5.5 ming dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor qilgan yo'q. Zadimos korobka motor xadovalari yaxshi. Telefon nomeringiz? 94lik. 94lik. 650.
650. Qancha? 1196. 1196 raqam chiqib so'radi. Dokumentida muammo yo'q. Rasvod qilmaydi. Ha, mashina o'zingiz nomingizda. Bo'laveradi aka, bozor bersin. Yuk ko'taradi. Ko'tarishi. 1 tonnada. 1 tonnaga moslangan, ha? Bo'ldik. 2005. Bu ham damaslar bor akalar. Buni ham ko'rsa, tentga ruxsat bormi? Tentga ruxsat olib qo'ygansiz. Zavodskoy bort qo'llangan bu ham, ha? Resor qo'shtirilgan metani bor. Balovlari yaxshi o'xshaydi. Yangi qo'ygansizmi? Ikkita tomichkasi, ha? Tomichkalari bor. Bo'lardi. Zadimos yaxshimi? Pollik num chixol endi rabochi bo'lsa ham bor, bari bor albatta. Magnitofonlari bor. Xo'p, hozir benzindamiz aka shunda? Ha, benzin. Gazlar bo'ldi u aka. Ha, benzinda ekan akamiz. Mana. Taglari yaxshi. Yaxshi. Bitta joyda chiriq bor. Qayda aka? Ha, chiriq shu yerda bor xolos, ha? Qolgan joyi yaxshi. Benzin bor ekan, turibdimi hozir shunda buni? Bir yarım tonna, bir tonna deyelim, bir yarım tonna da var. Bir tonna 200'ye yüklediyiz. Ten takvir olarak benim olur. Kaçın soru yapsak ya bunu? 5400 dolar nakit soru yaptı ekeler. Kızı bulsa, konguraklı uğraslar. Geliştirip verinlerdi. 5400'den şu biraz. Bozor kaç akıldı bugün? 4.5 kılıçtı. 4.5 dolar nakit kılıçtı. Bir gez yok. Telefon da olur. 93'lük. 732. 0181 rakamga chiqib so'radi. Akmetda muammo yo'q. Qayerdagi mashina? Marg'ilonlik. Bo'ldi aka, bozor bersin. 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Damas so'ragan kelamizga Damas ham bor mana. Xo'p, 13 mi balon? 13 balonlari bilan bor. Balon yaxshi ekan aka. Kraskasi qanaqa buni? 50%. 50% kraskasi bor. Poliga chixol mana. Bari bor, magnitofonlari 472 000 yurgan video registratorlari bor mana. Ko'rishlaring mumkin. Hop. Resor qo'shtirilgan aka. Aka, qo'lda turasan. Kraskasi bor ekan anada. Tepasida. Mana. Yo'q, yo'q. Siz o'sha maytkanga oling. Bitta rasta aka, bor. Pol yaxshi ekan, ha? Yilini ne yapayım? Yilini nechida? 19. Mana. Qondan oladi. Kami bor. Bozor qancha qildi aka bugun? Bugun bozorda 4.5 mingga to'xtadi. 4.5 ming dollar narx qilishdi, bergayiz yo'q. Ustiga yursa sotiladi. Telefon nomer? 98. 98lik. 880. 57 57. Motor, mos, korobka, xadovoylari, zadimoslari. Yaxshi. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilsa kelishib olasiz. 2005-yilda ishlab chiqarilgan mana. Damas Labo ekanda bu ham aka. Damas Labo so'ragan kelamizga mana yana bitta Damas Labo 2005. Bortlar zavodskoy bort qo'yilgan ekanda. Konteyner bo'lgan mana akalar. Mana metani bor. Ko'rishlari mumkin. Nimasi ham bor ekan, ha? Tomichkasi bor. Koja bari bor akalar. Pollik linom qilingan mana. Magnitofonlarigacha bor akalar. Tapida chixoli, kolonkasi. Plus 52 lik balon. Mana. Konteyner bort ekanda aka, ichkarisi. Nechtali bu? 65 talimi? Tentga ruxsat olingan? Tentga ruxsati bor. Benzinga ham yuramiz, ha? Benzinga ham yuramiz. Mana benzin baki turibdi akalar. Benzin nasos, metandiki. Bemalol. Nech tonna oladi aka? 1 tonnaga bemalol ko'taradi. 1 tonna bemalol ko'taradi aka mana. Xohlovchilar. Qo'ng'iroq qilasizlar. Motor, mos, korobka, xadovoylar yaxshimi? Qancha so'rayapsiz aka? 5200 dollardan shu beramiz. Qancha qilishdi bozor? Barter qilamiz deyapti. 5300dan shu berasiz. Endi siz muncha atrofida deganingiz o'zingizga yaxshiroqdi aka. Uni past chiqmas sizga. Beman bezovta qilmaydi. Yo puli bor chiqarsinmi? Qancha puli bo'lsa ham. 4.5 tepas. Telefon nomerini aytingiz. 33 lik. 123. 123. 6022. Zadimos korobka motor xadovi yaxshi, ha? Xo'p. Xo'p, azizlar. Bu Farg'ona bozoridamiz. Damas Labo so'ragan kelamizga mana shu qismda Damas Labo'lardan ko'rishlari mumkin.
variant ke sorgan kelerimiz ge, bank orkal sorgan kelerimiz ge, damaz labu, iyi radno ir labolardan hem var. Karis labu sorgan ge, karis labu, ilaç başta fırsat çıkar geldim ha, hamay gomatırımız, dur başladık. Ne çile? 2005. Yana bitta damaz labu akeler, ko'rishlaringiz mumkin. Nikillere ge çok oplangan. Bort zavat skoy, çıkarlar mana, konteyner pol qilingan, yani konteyner desilgan. Chiqollari bo'lgan yangi poli qilingan. Magnitofon ishlayapti, o'chirib qo'ydim. Albatta. Kanonkalari. Qonatlarning tagini ko'ringlar mana. Joyida. Zavodskoy bort qo'yilgan. Qonlar yaxshi. Qani akalar? Bir tane bor ekan mana. Tentga ruxsat bormi? Tentga ruxsat. Tentga ham ruxsat bor. Tentga ruxsat olingan. Benzin bak turibdi, benzinga ham yuradi. Benzinga ham yuradi, ha. Tent yo'q ha lekin. Tent yo'q. Tent yo'q lekin. Ruxsat bor tentga. Ha, tentga ruxsat bor lekin. Ya ruxsat qilmasangiz bo'lmaydi-da. Qani bor? Qancha aka bu? 5.5 deyapti. 5.5 ming dollar. Kami bor. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bozor qilib ketyapti. So'rab-so'rab ketilyapti. Narx bugun yo'q, lekin kelishtirib beriladi. Kelishtirib beriladi. Bo'ldi. Telefon nomer? 91lik. 91lik. 148. 148. 92 92. 92 92 raqam chiqib turadi. Tent taqbir bo'lar ekan, bemalol aka. Ruxsati bor. Qayerdagi mashina? Yaypandiki. Yaypandiki. Bo'ldi aka.